Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz va barcha YouTube ishqibozlari, siz bilan yana ekran qarshida diydorlashib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Akalar, agarda kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib, qo'ng'iroq tugmasini yoqishni unutmang, like'larni bosib bizni qo'llab-quvvatlab qo'ying. Shu dasturni o'tkazmay oxirigacha tomosha qiling. Siz shu dasturimizda MT-80, Belaruslar, T-40lar, traktorlar narxlarini bilib olishingiz va albatta marhamat, ushbu texnikalardan izlaganlar bo'lsa, xarid ham qilishingiz mumkin. Samoz texnikangiz sotuvga qo'ydingizmi? Marhamat, sotilishida biz yordam beramiz. Buning uchun esa ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Biz esa shu dasturimizni boshladik. Shu dasturimizni Andijondan Belarus 81 traktorimiz boshlab beradi. Ekraningizdagi 1991-yilda ishlab chiqarilgan Belarus traktorimiz komplekt holda sotuvga qo'yilgan. Shu texnikamizning motor, karobka, zadni moslar nahod holatda deb aytib o'tishgan. Texnikamizning balonlari yangi holatda, marhamat salonning ham holatini o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Shu texnikaga qo'shimcha ravishda telichkasi, pulligi, chizili qo'shib beriladi. Marhamat prinsipimizning ham holatiga o'zingiz ko'rib baho bering. Akalar, shu texnikamizga komplekt holatda 8000 so'rashyapti. Albatta, jazmaniga pasaytiriladi deb ma'lumot qoldirishgan. Qiziqqanlar olmoqchilar ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Texnikamiz Andijon viloyati Jalaquduq tumanida. Biz esa navbatni keyingi texnikamizga beramiz. Ekraningizdagi T40 traktorimiz yakka holda sotuvga qo'yilgan. Ushbu texnikamizning hamma joyi remont bo'lgan, ishi yo'q, rasxod holatdagi ishga tayyor texnika deb aytib o'tishgan. Texnikamizning yurish tortishida umuman muammo yo'q deb aytib o'tishgan. Ushbu texnikamizga 43 million so'm so'rashyapti. Albatta kelishadi deb ma'lumot qoldirishgan. Texnikamizning shinalari yangi holatda. Qiziqqanlar olmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Ushbu texnikamiz Xorazm viloyati Urganchda. Navbatdagi sotuvga qo'yilgan narsamiz haqida ma'lumot berishni boshladim. Ekraningizdagi barcha turdagi texnikalar uchun balonlar sotuvga qo'yilgan. Ushbu balonlarimiz Belaruslar, New Holland, Class, Arionlar, Magnumlar, xullas barcha texnikalarga tushadi deb aytib o'tishgan, telichkalarga ham tushadi. Ushbu balonlarimizga 1 million so'rashyapti. Albatta kelishadi deb ma'lumot qoldirishgan. Qiziqqanlar olmoqchilar ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Balonlarimiz Toshkent viloyati Sirg'ali tumanida. Navbatni esa keyingi texnikamizga beramiz. Ekraningizdagi Belarus MT-80 traktorimiz komplekt holda sotuvga qo'yilgan. Shu texnikamiz 1980-yilda ishlab chiqarilgan. Texnikamizning hech qayerda rasxodi yo'q, ishchi holatdagi ishga tayyor texnika deb aytib o'tishgan. Shu texnikamizga qo'shimcha ravishda pulligi, pritsip va boshqa qo'shib beriladigan agregatlar mavjud. Albatta, boshqa agregatlarni ekrandagi raqamlar orqali bilib olishingiz mumkin. Texnikamizga komplekt holatda 7000 so'rashyapti. Albatta, pasaytiriladi deb ma'lumot qoldirishgan. Shu texnikamizga qiziqqanlar olmoqchilar ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Texnikamiz Toshkent viloyati Yangi bozor tumanida. Azizlar, shu bilan bizning dasturimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling. Keyingi dasturlarda uchrashguncha xayr.